assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar salomatmisiz tirik so'zlar nomli dasturimizga xush kelibsiz sizlar bilan ruhan o'sish haqidagi suhbatimizni yana davom ettiramiz bugun mavzuni yanada chuqurroq yoritishga harakat qilaman ruhiy o'sish bu nima ruhiy o'sish faqat ilohiy bilimga ega bo'lish xudo kalomini yod olish unda nima yozilgan qachon yozilgan kabilarni bilishdangina iborat emas xulq atvorimiz o'zimizni qanday idora etishimiz turmushda harakatlarimizda iso masihning tabiatiga o'xshamas ekanmiz unda bu kitobni o'qib bilib o'rganishimizdan foyda yo'q ruhiy o'sish degani bilim jihatidan o'sish emas ruhan o'sish bu xudo kalomini bilish o'rganish va eng muhimi unga amal qilishdan iboratdir xudo kalomini bilsak da undagi haqiqatlarga amal qilmasak kalom orqali xudoning aytganlariga rioya etmasak hech qachon ruhiy o'sish bo'lmaydi biz orqali iso masihning hayoti va uning surati gavdalanmaydi hayotimizda masihning tabiati namoyon bo'lmaydi shunday ekan iso masihga iymon keltirish bu biz o'qib o'rganishimiz mumkin bo'lgan mashg'ulot emas kalomni chuqur bilib bu oyatda nima deyilgan boshqa oyatda nima aytilgan barchasini bilaman deb mag'rurlanishimiz ham emas ruhan o'sish iso masihning suratiga tomon ichki o'zgarishni anglatadi shunday savol tug'iladi inson iso masihga iymon keltirmagan yuqoridan tug'ilmagan bo'lsa yaratuvchining sur'atiga tomon o'zgara oladimi inson avvalo yuqoridan tug'ilib yangi hayotga ega bo'lishi kerak yuqoridan tug'ilish degani nima his xiyol payg'ambarning kitobi 36 bob 26 27 oyatlarda nima deyilganiga e'tibor bering sizlarga yangi yurak berib qalbingizni yangi ruhga to'ldiraman deydi xudovand bag'ringizdagi tosh yurakning o'rniga yumshoq muloyim bir yurak beraman ichingizga o'z ruhimni solaman sizlar farmonlarimga rioya qiladigan qonun qoidalarimni bitta qoldirmay bajaradigan bo'lasizlar demak xudoning buyruqlari va qonun qoidalarini bajarishimiz unga to'liq amal qilishimiz uchun bizga oldin nimadir kerak ekan bizlarda yangi yurak bo'lishi lozim bag'ringizdagi tosh yurakning o'rniga yumshoq muloyim bir yurak beraman deydi xudovand tosh yurakda xudo yashay olmaydi xudo yumshoq ya'ni boshqacha aytganda muloyim yurakda yashaydi xudovand yumshoq itoatkor yurakni o'z ruhi bilan to'ldiradi agar inson qalbi xudoning ruhi bilan to'la bo'lsa u xudoning amrlarini to'liq bajara oladi ushbu surat tosh yurakning qanday qilib yumshoq yurakka aylanganini ko'rsatadi matto bayon etgan xushxabarning 5 bobi 14-dan 16 oltinchigacha bo'lgan oyatlarda shunday so'zlar bitilgan siz dunyoning nuri sizlar. tog'ning tepasida qurilgan shahar yashirin qololmaydi shuningdek shamni yoqib keyin idish bilan yopib qo'yishmaydi uydagilarning hammasiga yorug'lik bersin deb uni shamdonga qo'yishadi ayni ravishda sizning nuringiz ham insonlar oldida shunday porlasinki ular yaxshi ishlaringizni ko'rib osmondagi otangizni ulug'lasinlar hech kim chiroqni yoqib ustini idish bilan yopib qo'ymaydi agar chiroq idish bilan yopib qo'yilsa u hech kimga ya'ni atrofga yorug'lik tarqata olmaydi odamlar chiroqning nuridan bahramand bo'la bo'lolmaydilar barchaga nur sochsin deya chiroqni yoqib yuqoriga chiroq poyaga qo'yadilar shu kabi sizdan taralayotgan nur ham insonlar oldida shunday porlasinki toki ular yaxshi ishlaringizni ko'rib osmondagi otangizni ulug'lasinlar xudoning har birimiz uchun maqsadi bor u yangi yurakni bizga shunchaki bermadi xudo bizga yangi yurakni uning amrlarini bajo qilishimiz va uning hayot nuri turmushimizda porlab turishi biz orqali iso masih namoyon bo'lishi uchun berdi xudo o'z nurini yuragimizga sochdi afsuski u nur gunoh va jinoyatlarimiz tosh toshbag'irligimiz sabab o'z nurini socha olmaydi. qalbimizdagi tosh nurni yopib qo'ygan odamlar bizda yashayotgan iso masihning ulug'vorligini ko'ra olmaydilar shu sabab xudo najot topgan va yangi yurakka ega bo'lgan qalbida nur porlayotgan kishilarning hayotida o'z ishlarini qila oladi xudoning hayotimizda qilayotgan ishlari iymonimizni sinaydi har qanday iymon sinalishi kerak sinovdan o'tmagan iymon toza sof iymon emas hech bir qiyinchilik va qarama qarshilikka duch kelmagan iymon aslida toza iymon emas haqiqiy iymon sinovlarda toplanadi sinovlarga chidam bardosh beradi xudo porlatgan nur sinov natijasida kundan kunga qalbimizda o'z nurini sochadi bu qanday bo'ladi dersiz xudo qalbimizda yoriqlar paydo qiladi hozir ekranda ko'za tasvirlangan rasmni ko'ryapsiz ko'za yoriq bo'lgani uchun uning ichida yonayotgan chiroqning nuri o'sha yoriqlar orqali tashqariga atrofga taraladi ko'za yorilmagan bo'lsa ham uning ichiga chiroqni qo'ya olasiz ammo chiroq yonib tursa ham uning nuri tashqariga taralmaydi qachonki shu yoriqlar paydo bo'lar ekan nur atrofga taraladi ezilgan qiynalgan dardli yurak ana shunday yoriqli bo'ladi ana shu yoriqlari orqali atrofga xudoning nuri taraladi bu sinovlar qiyinchilik u qalb azoblari orqali yuzaga keladi sodir bo'layotgan qarama qarshiliklar bizga nisbatan adolatsiz munosabatlar yurakka sanchilayotgan har bir o'q inson qalbida ana shunday yoriqlarni paydo qiladi bu narsalar xudoning irodasiga ko'ra sodir bo'ladimi ha xudoning o'zi shunga yo'l qo'yadi biz qiynalamiz xudo qalbimizda yoriqlar paydo bo'lishiga yo'l qo'yadi bundan xudoning bir maqsadini ko'ramiz xudo qanday maqsad qo'ygan ekan bizni xalos qilish uchun xudoning rejasi qanday o'z huzurida muqaddas va benuqson bo'lishimiz uchun u Masih haqi bizga muhabbat ko'rsatib bizni dunyo yaratilishidan avval tanladi efesliklarga maktub birinchi bob to'rtinchi oyat xudoning huzurida muqaddas va benuqson bo'lishimiz uchun u masih haqi bizga muhabbat ko'rsatib bizni dunyo yaratilishidan avval tanladi deyilmoqda masih orqali bizni tanlab xudo qanday rejani amalga oshirishni niyat qilgan masihga iymon keltirgan kunimizdan va qalbimizda ana shu nur yoqilgan kundan boshlab xudo bizni komillik sari yetaklaydi bizni kamolatga yetkazish jarayonini boshlaydi komillikka yetish jarayonida shunday narsalar bo'lib o'tadi xudo ma'lum shakl va ko'rinishga ega bo'lmagan toshni qo'liga olib unga bir haykaltarosh kabi ishlov beradi va undan qandaydir shakl yaratadi bizni iso masihning suratiga tomon o'zgartirib o'z huzurida muqaddas va benuqson qilish uchun egamiz hech qanday shakl va ko'rinishga ega bo'lmagan men gunohkor botirni gunohkor sizlarni har biringizni masih orqali tanladi va shundan keyingina bizlarni masihning suratiga o'xshatish uchun har kuni ustimizda ishlaydi sizdagi masihni tegishli bo'lmagan va masihning qalbidan o'rin olmaydigan shuningdek uning tabiatiga o'xshash bo'lmagan barcha xususiyatlaringizni gunohu yomonliklarni bolg'a bilan asta sekin qirib qirtishlab sizdan ajratib oladi buning natijasida iso masihga iymon keltirgan odamda ma'lum yillar davomida o'zgarish paydo bo'ladi iymon keltirgan kuningizdan boshlab iso masihning suratiga tomon o'zgara boshlaysiz bu mavzuni qabul qilish yoki hazm qilish oson emas nega deganda hech kim o'z xohishi bilan aytilganlarga amal qilishni istamaydi hech kim o'z qalbida keragidan ortiq yoriqlar ochilishi uchun zarba yeyishga tayyor emas bu menga ham yoqmaydi siz uchun ham yoqimli emas ammo biz bundan qochib qutula olmaymiz hozir boshingizga kelayotgan turli vasvasalar sababli qayg'urmoqdasiz o'tgan ko'rsatuvimizda bu oyat ustida mulohaza yuritgan edik hayotimizda bo'ladigan vasvasa va sinovlar bizni xudoga yanada yaqinlashtirish uchundir xudoga itoatkor bo'lishni o'rganish xudoning oldida yumshoq qalbli muloyim tabiatli bo'lishimiz uchun xudo hayotimizda ana shu sinovlarni qo'llaydi agar boshimizga kelgan sinov va vasvasalardan qochsak yoki ular ichida xudoga qarshi harakat qilsak qiyinchiliklarga bardosh berolmay xudodan uzoqlashib ketsak keyingi ahvolimiz juda og'ir kechadi ba'zan imonlar bu borada yanglish tushunchaga ega bo'ladilar qiyinchiliklar bizni xudodan uzoqlashtiradi faqat yaxshi kunlar kelganidagina xudoga yaqinlashamiz deb tushunadigan kishilar ham bor ammo bu tubdan yanglish fikr matto bayon etgan xushxabarning to'rtinchi bobi birinchi oyatida iso masih ham o'z hayotida shayton tomonidan vasvasa qilinganiga e'tibor bering o'shanda iso iblisning sinovidan o'tish uchun muqaddas ruh tomonidan sahroga olib borildi u 40 kun va 40 kecha ro'za tutib oxiri och qoldi shunda vasvasa qiluvchi isoning yoniga keldi qarang bu juda ham hayron qoldiradigan misol iso ham o'z hayotida sahroda bo'ldi 40 kecha kechayu 40 kunduz sahroda bo'lganida shayton isoni vasvasaga solmoqchi bo'ldi ammo kalomda iso haqida 40 kunlab sahroda bo'lganidan keyin xudoning qudratiga to'ldi shayton uni tark etdi deb yozilgan sahro ya'ni qiyinchiliklar insonni ham og'irroq ahvolga soladi xudodan uzoqlashtiradi deb o'ylaymiz ammo sahroda bo'lgan davrimizda xudoning oldida o'zimizni past tutsak xudo bizga bermoqchi bo'lgan saboqlarni olsak xudodan keladigan donolikni yumshoqlik va kamtarlik bilan qabul qilib unga umid bog'lasak xudoga shukronalik bilan itoat etsak sahrodan chiqqanimizda ruhiy quvvatimiz oshgan tajribali ichidan mustahkamlangan ruhan yetuk baquvvat inson bo'lib yetishamiz shu yerda Yuhannoning 1 maktubi 2 bob 14 oyatida imon yo'lida juda muhim sanalgan prinsipni tamoyilni o'qiymiz chunki har bir inson payti kelganda undan o'tishi muqarrar 13-dan 15 beshinchigacha bo'lgan oyatlarda shunday yozilgan otalar sizlarga yozdim siz azaldan bor bo'lganni tanib oldingiz yigitlar <yye> sizlarga yozdim sizlar baquvvatsizlar xudo <yedil> kalomini dilingizda saqlayotirsiz yovuz shayton ustidan g'olib chiqdingizlar dunyoga va undagi narsalarga muhabbat qo'ymanglar qarang hayron qoldiradigan misol ey bolalar ey yigitlar ey otalar bu yerda 3 bosqichdagi kishilarga murojaat qilinadi ey bolalar ey yigitlar ey otalar bu uchta turli bosqich inson jismonan oldin bolalik davrini keyin yigitlik davrini yashab o'tadi bolalikdan yigitlik davriga o'tadi bular yosh kuch g'ayratga to'la davrlardir inson yoshlik davridan keyin yetuklik sari qadam tashlaydi yetuklik davriga kelgan inson aqlli sabr toqatli ozmi ko'pmi hayot tajribasiga ega bo'lgan kishilardir mana shu uch bosqichdan o'tmagan kishi hayotda ko'pgina muammolarga duch keladi negaki inson har doim ya'ni 30 yoki 40 yoshida ham bola kabi bo'la olmaydi. bolalikdan yoshlik davriga o'tishi lozim yoshlik davrida ham doimo qola olmaydi yoshlikdan yetuklik davriga keladi yetuklik davrini o'tayotganda ham har doim o'sib ulg'ayishi oldinga intilib yashashi lozim yetuklik davriga erishgan insonning bolalari va nevaralari bo'ladi u nasihat qila oladigan donolikka to'la bo'lishi kerak agar inson sakson 90 yoshida ham o'zini yosh bola kabi tutadigan bo'lsa demak uning hayotida yuqorida aytilgan bosqichlar o'z ketma ketligida amalga oshmagan va u inson komillik barkamollik sari qadam tashlamagan hiob isoplanadi komillik insonning tashqi ko'rinishiga bog'liq emas inson jismonan albatta o'sha bosqichlardan o'tadi ammo ba'zan ichki dunyosida hanuz bolaligicha qolgan odamlar uchraydi soch soqoliga oq tushib tashqi ko'rinishdan ulg'aygan inson <imitation> bo'lib ko'rinishi mumkin ammo undaylarning ichki dunyosi bolaligicha qolgan shu bois yuqoridagi oyatlarda aytilganidek inson jismonan bolalik yoshlik va yigitlik jarayonidan o'tganda tashqi ko'rinish o'zgargani kabi ichki dunyosida ruhiy hayotida ham ana shu bosqichlarni yashab o'tishi o'sishi va o'zgarishi lozim ba'zan inson lozim bo'lganidek barkamol ruhan o'sgan yetuk inson bo'la olmaydi xudoning kalomi aynan shu prinsip bo'yicha bolalarga yoshlarga yigitlar va otalarga murojaat qiladi bu bosqichlar ruhiy olamda ham xuddi shunday amal qiladi mana shu yerda bir misol keltirishni xohlar edim ko'pincha dengiz bo'yida va o'rmonda o'sadigan daraxtlarga e'tibor beraman chunki men yashayotgan joyda dengiz va katta o'rmonlar bor tog'lar va yashil daraxtlar ko'p dengiz bo'yida o'sadigan daraxtlar dengiz tarafdan esadigan shamol tufayli shamolga qarshi turishga moslashgan va doimo shamol kuchi bilan to'qnashganidan u daraxtlarning bo'yi unchalik uzun emas ammo ularning ichki mustahkamligi yuqori ildizlari baquvvat chunki dengiz bo'yi daraxtlari har doim shamolda tebranishga turli sinovlarga bardosh berishga chidamli bo'lib o'sgan ammo o'rmon daraxtlari deyarli qarama qarshilikka qiyinchilikka uchramaydi o'rmon doimo osoyishta işte, va u yerda shamol kam bo'ladi daraxtlar har tarafdan o'rab olingani quyoshga qarab intilgani uchun ham bo'ylari uzun katta katta daraxt bo'lib yetishadi ammo ularning ildizi chuqur emas shu bois mustahkam bo'la olmaydilar xo'sh bundan qanday xulosa chiqarish mumkin sifatli mustahkam va chidamli yog'och izlasangiz shunday yog'ochga ega bo'lishni xohlasangiz ularni qayerdan topasiz qarshilikka uchraydigan shamolga qarshi turadigan joydan albatta qadrli yurtdoshlar keling endi ikkinchi kariflarga yozilgan maktubda bitilgan oyatlar bilan so'zimizni jamlasak hayotimizda paydo bo'ladigan muammolarni hech qachon menga qarshi ish tutildi yoki meni barbod qiladigan narsa bo'ldi ruhiy hayotimni sindirmoqchi edi deb hisoblamanglar hayotingizda duch keladigan muammo va sinovlarni shukronalik kamtarlik bilan xudodan qabul qiling xudoga bu qiyinchiliklarni hayotimdan olib tashlagin deb duo qilishdan oldin xudoyim bu sinovlardan bu vasvasalardan o'tishim undan g'alaba bilan chiqishim uchun menga kuch ato qilgin deb duo qiling ikkinchi karimfiklarga maktub to'rtinchi bob oltinchi yettinchi oyatlarda shunday yozilgan xudo ibtidoda qorong'ulikdan nur porlasin deb qanday buyurgan bo'lsa endi o'zining nuri bilan bizning yuraklarimizni ham shunday yoritdi iso masih siymosida porlab turgan o'zining ulug'vorligini bizga ko'rsatdi bu ulug'vor xazinani esa biz sopol idishlarda olib yuribmiz toki bu oliy qudrat bizga emas xudoga mansub ekanligi ko'rinib tursin sopol idishlari bizning badanimiz bizning yuragimiz qalbimiz ammo bu ulug'vor xazinani bu nurni xudo bizning qalbimizga joylashtirgan xudoning qimmatbaho xazinasini tuproqdan yasalgan sopol idishlarda olib yuribmiz asl boylik ya'ni yorug'lik bu bizning ichimizda yashayotgan iso Masihdir. iso masih biz orqali boshqalarga ham namoyon bo'lishni istaydi hayotimizda bizni ko'rgan masalan men botirning yoki siz har biringizning yuzingizga boqqan kishi barhayot iso masihning ulug'vorligini uning nuri biz orqali taralayotganini ko'rishsin buni amalga qanday tatbiq qila olamiz sopol idish bu bizning qalbimiz undagi yoriqlar esa vasvasa va sinovlarda toblanganimizdir sopol idishning ichiga ya'ni qalbimizga quyilgan yonayotgan chiroqning nuri qalbimiz yoruqlaridan chiqib atrofga taralishi bilan amalga oshadi ha bu oson emas hech kim qalbining yorilishini istamaydi har bir inson yuragini asraydi uni yara qilishiga izin bermaydi ammo afsuski biz gunohga botgan buzilgan shaytonning dunyosida yashayapmiz hech qachon og'riqlarni yetishmovchiliklar qiyinchiliklarni yaqinlarimizni yo'qotishni g'am g'ussani xastalikni quvg'inga uchrashni sizga qarshi chiqayotgan kishilarning adolatsiz munosabatini to'xtata olmaymiz biz bulardan himoyalangan emasmiz afsuski bunday holatlar hayotimizda ko'p uchraydi ammo bardam bo'ling hech qanday qiyinchilik sizlarni yengib yo'q qila olmaydi hech narsa sizlarni xudoning ulug'vorligidan uning sizga bo'lgan sevgisidan mahrum qila olmaydi qayg'umi siqilishmi quvg'inmi ochlikmi xavf xatarmi boshingizga tushishi mumkin bo'lgan har qanday muammo hech kim va hech narsa sizni xudoning sevgisidan judo qila olmaydi hayotingizda sodir bo'ladigan har bir vaziyat sizni iso masihning suratiga o'xshash qilib o'zgartirsin deb sizni barkamollik sari yetaklash uchun xudo bunga yo'l qo'yadi xudoni sevganlar uchun yaxshilikka bo'lsin deb xudo shunday de yo'l tutadi sevmaydiganlariga emas ko'plari qiyinchiliklardan o'tsalarda undan hech narsa o'rganmay yana yuraklarini tosh qilib yashaydilar ammo siz shu kabi insonlarga o'xshash oh bo'lmang sinovdan o'tgandan keyin g'alaba bilan olov ichidan omon chiqqandek bo'lib zafar qozoning suv ichidan barcha sinovlardan g'alaba bilan chiqing sinovlar sizni yiqitmasin sizni barbod qilmasin aksincha yana ham mustahkamlasin kuch quvvatli qilsin sinov vasvasalar sizni bolalik yoshlik davridan yetuklik davriga otalar bosqichiga olib borsin sinovlardan so'ng ruhiy otalar ruhiy onalar bo'lib yetishing o'zingizdan <us> keyingi avlodlarga o'rgatadigan turmush tajribangiz bera oladigan saboqlaringiz faqat tilda emas amalda bo'lsin hayotingizda xudoga bo'lgan sadoqatingizni iymoningizni xudo yo'lida ko'rgan qiyinchiliklardan xudoga sodiq qolib vafo bilan chiqqaningizni ko'rib boshqalar o'rnak olsinlar xudovand sizlarni ruhiy otalar ruhiy onalar kelajakda yuzlab minglab meva keltiradigan mo'l samara beradigan farzandlar qilib yetishtirsin sizlar bilan birga meni ham ana shu yo'ldan olib borsin xudoyimizga shukronalar bo'lsin har doim uning marhamati inoyati sevgisi va himoyasi yiqilgan paytimizda tiklaydigan qo'llari bizning ustimizda bo'lsin barchangizga rabbimizning barakalarini tilab qolaman Amin.